Biz transferlar oynasa doim Manchester City, United, Chelsea, PSG, Real va Barsa kabi jamoalarning aktiv bo'lishiga ko'nikib qolganmiz. Lekin bu safar bozorni boshqa bir klub yondirmoqda. Odatda tarkibni kuchaytirish uchun katta pullar sarflamaydigan Arsenal transferlarga 200 million funt ishlatishni reja qilgan. Lekin bu reja o'zgarganga o'xshaydi. Har holda klub sotib olmoqchi bo'lgan futbolchilarning umumiy narxi 200 million funtdan oshishi kutilmoqda. Demak, bugungi mavzuimiz Arsenal qilayotgan transferlar va klubdan ketishi mumkin bo'lgan futbolchilar haqida bo'ladi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, Arteta'ning rejalari haqida bo'ladi. Agarda tayyor bo'lsangiz, unda boshladik. Arsenal shu paytgacha Premier Liganing 4-o'rini uchun kurashib keldi. Ya'ni jamoa Chempionlar Ligasiga qaytish va o'zining eski mavqeini tiklashga harakat qilib kelar edi. Lekin endi vaziyat o'zgardi. Kutilmaganda kanonerlar o'tgan mavsumda chempionlik uchun harakat qildi va bunga yaqin ham keldi. Endi ular buni yana takrorlamoqchi. Tarkib ham maqsadga qarab o'zgartirilishi kerak. Klubning asosiy maqsadi esa bu Declan Rice'ni o'z tarkibiga qo'shib olish bo'ldi. Declan Rice'dan oldin keling biz Kai Havertz transferiga to'xtalib o'tamiz. Havertzning kelajagi biroz so'roq ostida turgandi. Unda Bundesliga va Ispaniyaga yo'l olish imkoniyati paydo bo'lgan, ammo futbolchi uchun so'ralgan summani hech qaysi jamoa to'lashni xohlamadi. Arsenal esa Kai uchun 65 million funtdan voz kechishga rozi bo'ldi. Hujumkor yarim himoyachi bilan 2028-yilning yozgacha amal qiladigan bitim borasida kelishib olindi. Havertz Arsenalda qaysi pozitsiyada o'ynashi borasida ham ikkilanishlar bor edi, chunki u yakuniga yetgan mavsumda Chelsea'da hujumchi vazifasini bajarib berdi. Ayrim manbalar uni Arsenalda ham striker bo'lish haqida xabar berdi. Ammo jamoa bosh murabbiyi Mikel Arteta uni yarim himoyada ko'proq foyda keltirishini ta'kidladi. Demak, Kai Havertz o'zining eski pozitsiyasi bo'lmish yarim himoyaga qaytadi. Hujumkorlikni oshirgan Arsenal himoyani ham unutgani yo'q. Klub so'nggi yillarning eng zo'r tayanch himoyachilaridan birini sotib oldi. Rice mavsum boshidayoq West Hamni tark etishni reja qilib qo'ygandi. Uning keyingi manzili unchalik ahamiyatli emas. Muhimi, APLning katta klubi bo'lishi kerak edi. Avvaliga Manchester United haqida mish-mishlar chiqdi. Kurashda Chelsea ham bor edi. Yakunda esa Arsenal uni elib ketdi. Dastlabki ikkita yuborilgan taklif bolg'achilar tomonidan rad qilindi. Qiziq tarafi, londonliklar hali 3-chi taklifni yubormasidan oldin Manchester City Rice'ni sotib olishni istab qoldi va bu Arsenalda harakatni kuchaytirishiga undadi. Klubning 3-chi taklifi 105 million funt bo'lishi aniq bo'lganidan keyin shaharliklar kurashdan chiqib ketdi. Yarim himoyachi Arsenalga o'tishga rozi bo'lgan. Uning o'zi ham Arteta qo'l ostida to'p surishga tayyor. Ammo West Hamdan rozilik olish biroz qiyin bo'ldi. Declan Rice Arsenal tarixidagi eng qimmat transferga aylandi. Eng qimmat transferni amalga oshirish bilan birgalikda Arsenal Ajax himoyachisi Jurgen Timmerni sotib olishga harakat qildi va bunga erishdi ham. Jurgen Timmerning transferi Arsenalga taxminan 45 million funtga tushadi. Himoyachining o'zi allaqachon londonliklar bilan kelishib olgandi. Ajax ham unga qimmat narx belgilanmasdan ikkinchi taklifning o'zidayoq bu transferga rozi bo'ldi. Jurgenni Bavariya ham o'z tarkibiga qo'shib olmoqchi edi, lekin himoyachi nemislarga rad javobini berib, Arsenalni tanladi. Timber qanotda ham, markazda ham kezi kelganda yarim himoyachi vazifasini ham o'tab bera oladi. Shunday ekan, Mikel Arteta'ning keyingi mavsum uchun rotatsiya qilish imkoniyati kengaymoqda. Har holda jamoa Chempionlar Ligasiga qaytgan va himoyani kuchaytirish ham kerak edi. Avvalroq Arsenalning 10 qanot himoyachi sotib olish haqida mish-mishlar tarqaldi. Cancelo nomlar orasida bor, lekin u biroz qimmatroq. Arsenalga arzonroq variant kerak. Bor bitta shunaqa. Ben White'ning 10 qanotda markazga o'tishi mumkinligi haqida ayrim nashrlar ma'lum qildi. Arteta qanotda hujumga qo'shila oladigan, ko'proq assist qila oladigan futbolchi izlamoqda. Variantlar orasida Bayer Leverkusen vakili Jeremy Frimpong favorit bo'lib turibdi. 22 yoshli himoyachi Bundesliga'ning eng tezkor o'yinchilari qatorida turadi. Uning texnikasi ham kuchli. Xullas, aynan Arteta xohlayotgan futbolchi. Hozirchalik kanonerlar Bayer bilan muzokaralarini boshlagani yo'q. Hali Frimpong bilan ham suhbat bo'lgani yo'q. Arsenal shunchaki bu himoyachiga qiziqish bildirmoqda. Shuningdek, kurashda Manchester United ham bor. Arteta hali to'ygani yo'q, u tarkibni kuchaytirishda davom etadi. Klubning keyingi maqsadi bu Southampton futbolchisi Romeo Laviani sotib olishdir. Ammo kurashda APLning boshqa klublari ham bor. Southamptonni yana bir yosh iste'dodli yarim himoyachi yetishib chiqdi. Endi uning ortidan yaxshigina daromad olinishi kerak. Shu paytgacha kurashda Arsenal favorit bo'lib turgandi, lekin Liverpool bozorda aktivlashish oqibatida futbolchini elib ketishi mumkin. Merseysidliklar tez orada Southampton bilan muzokaralarni boshlaydi.
Shuningdek, Chelsea ham Laviyani sotib olishni istamoqda. Kanonirlar esa hali taklif bilan chiqmadi. Shunday ekan, uning boshqa jamoaga o'tish ehtimoli ham mavjud. Agarda kimdir Ramayoni o'z tarkibiga qo'shib olishni istasa, kamida 40 million funt to'lashi kerak bo'ladi. Ma'lumot uchun Manchester City 2024-yilda uni qayta sotib olish imkoniyatiga ham ega. Albatta, Arteta Laviyani olib kelishni istaydi, ammo jamoada Thomas Partey ham borligini esdan chiqarmaylik. Avvalroq uni Arsenal sotuvga qo'ygani haqida xabarlar chiqqan edi. Partiyga Saudi Arabistoni va Italiyadan takliflar bor. Yarim himoyachi hali aniq bir javobni aytgani yo'q. Uning o'ziga qolsa, Londonda qoladi. Arsenal esa ganalik futbolchini qo'yib yuborishga tayyor. Ular bu transferdan 30 million funt ishlab olmoqchi. O'zi Partey Arsenalga kelganda jamoaning asosiy maqsadi bu Chempionlar Ligasiga qaytish edi. Bunga erishildi ham. Endi esa Partiyga shunchaki xizmatlari uchun rahmat aytib, bunga chiqish eshiklarini ko'rsatish biroz adolatdan bo'lmasdi. Ammo Arsenal bilan endi Chempionlar Ligasida o'ynay olmaydigan bitta futbolchi bor. 30 yoshli yarim himoyachi faoliyatini Bayer Leverkusen'da davom ettiradi. Arsenal Rice transferini hal qilib bo'lgach, uning jamoani tark etishiga ruxsat berdi. Nemis klubi Jaka uchun 20 million funtdan ko'proq to'ladi. Yarim himoyachining o'zi bilan 5 yillik shartnoma imzolandi. Unga Bundesliga begona emas. Jaka Munchen Gladbach jamoasida 2012-2016 yillar oralig'ida o'ynagan. Shuningdek, Arsenaldan yana bir nechta futbolchilar tark etishi kutilmoqda. Kanonirlar safidan bu yozda Pepe, Lokongo, Holding, Nuno, Balogunlar ketadi. Bu ro'yxat yana ham kengayishi mumkin. Bugungi videoda biz so'nggi yangiliklar, mishmishlar va insiderlar bergan ma'lumotlarga tayangan holda Arsenalning transferlar haqida gaplashdik. Videoga like bosib, Sports.uz saytini kuzatishda davom eting. Keyingi videolargacha xayr.